12 avgust 2024 yil sog'lom turmush klinikamizga gidrosefaliya tashxisi bilan kelgan bemorimiz bilan suhbatlashamiz. Necha yosh? 4 oylik, to'g'ri 5 oylikka o'tdi. 5 oylik bola, mana bu miyasi gidrosefaliya suv bilan bosh kattayib boryapti. Bizga davolanib keldi, mana 15 kunda ko'ringani keldi. Xo'p, qanday o'zgarishlar? Boshdagi ishish to'xtadi. Ha, mana peshanasida ishishi, ishib ketayotgandi, to'xtadi. Bosh kattayotgandi. Bosh kattayotgandi. Ha? Sekinlashdi. Sekinlashdi. Yanacha qanday o'zgarishlar sezdinglar? Shu boshida o'sha narsa bo'lardi, ishib borayotgandi, o'sha sekinlashdi. Bolani o'zida ham ahvoli yaxshimidi? Ha, holatlari yaxshi. O'zgarishlari yaxshi sezildi. Ha, o'zgarishlari sezildi. Muhimi bizga shu bosh kattarmayapti. Deyarli bu yerdagi nimalar bilinmayotgandi-yu, bosh kattarayotgandi. Shundan qo'rqayotgandik. Kattarmayapti endi. Sekinlashgan. O'zini normasiga mos ketayotgan. Ketyapti endi. 15 kunda 0.5 qo'shildi xolos. Aha, mana gidrosefaliya. Kuzatib turgan obunachilar duo qilib qo'yasizlar, shu bola sog'ayib kelsin, bola boshi o'smay, tengqurlariga yetib olsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.